ATA Animation Studio taqdim etadi. Al Azhar Islom tadqiqot akademiyasi qoshidagi tarjima tadqiqot markazining diniy va tarixiy nazorati ostida ishlangan. Allohning habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning siyratlari asosida. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Allohim Habibimiz sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini so'zlab berishda bandalaringdan birini menga yordamchi qil. Allohning habibi Muhammad. Birinchi fasl, birinchi qism. Allohim, olamlar sayyidi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hayotlarini so'zlab berishimizga madad ber.
erta tongdan kim bo'ldi ekan? Assalomu alaykum ey ulug' shayx. Va alaykum assalom. Kim bo'lasiz? Mehmoningizman. Xush kelibsiz, marhamat. Ey shayx, bilishimcha sizda bitmagan bino va terilmagan hosil bor ekan. Bilaman birodarim imom. Imom va roviy payg'ambarimiz siyratlarini birgalikda hikoya qilishga kelishdilar. Imom va roviy payg'ambarimiz siyratlarini birgalikda hikoya qilishga kelishdilar. Ulug' shayx, bitmagan bino va terilmagan hosil bu Allohning habibi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning siyratlaridir. Yer yuzidagi hayotni butunlay o'zgartirib yuborgan bu buyuk siyratni, shonli tarix qissasini so'zlab berish fursati keldi. Ammo cho'chib turibman. Qo'rqaman. Ha, qo'rqaman. Bu siyrat shu qadar ulug'ki, uni so'zlab berish ulkan mas'uliyatdir. Uni tog'lar ham ko'tara olmas. Xudo haqqi, men sizdan ham ko'proq qo'rqaman. Xudo haqqi, garchi Alloh bu borada katta-yu kichik tafsilotlaridan meni so'roq qilsa ham, bu muborak siyratni hikoya qilishga shafqim baland. Unga muhabbatim bor, lekin bu omonatdir. Ha, bu omonat. Ha, omonat. Bu omonatni yetkazish mening burchimdir. Albatta, Alloh omonatlarni o'z egalariga yetkazishga buyuradi. Payg'ambarimiz siyratlari ham uni bilgan har bir inson zimmasidagi omonatdir. Uni barcha musulmonlarga yetkazish zarur. Xo'sh, birodarim imom, siyratni birga rivoyat qilishga tayyormisiz? Omonatni yetkazishda menga ko'maklashib, bu ulkan vazifaning bir qismini zimmangizga olasizmi? Payg'ambarimiz siyratlari mana shu yerdan, Makkadan boshlanadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam nasablari ulug', buyuk zot edilar. U zot Muhammad ibn Abdulloh ibn Abdul Muttalib ibn Hoshim ibn Abdumannofdir. Nasabi shariflari Halilulloh Ibrohim alayhissalomning o'g'li Ismoil alayhissalomga bog'lanadi. Ularning barchalariga Allohning salovat va salomlari bo'lsin. Allohning salovat va salomlari bo'lsin. Payg'ambarimizning bobolari Abdul Muttalibning otasi Hoshim ibn Abdumannof shijoatli, saxovatli kishi edi. U ilgari oddiygina bo'lgan Makkani katta tijorat shahriga aylantirdi. Ey Hoshim, g'ayratingni, qabila uchun jon kuydirishingni ko'rib turibman. Makkada tijorat bobida katta o'zgarishlar qilding. Ha. Shom o'lkasidagi bir necha qabila bilan kelishib qo'ydim. Qurayshiylar 2 marta tijorat safariga chiqadi. Yozda Shomga, qishda esa Yamanga. Quraysh sendan juda ham mamnun, Hoshim. Barcha shaharlardagi karvonlarni savdo sotiq qilishlari uchun Makkaga chaqiraman. Axir bu yerda Baytulloh bor. Savdo xotirjamlikda halol o'tadi. O'z yurtini Hoshim ibn Abdumannofdek yaxshi ko'radigan insonni hech ko'rmadim.
Hoshim safarga ko'p chiqardi. Shomga safarlarning birida Madinadagi Xazraj qabilasidan bir qizni uchratdi. Unga ko'ngil qo'yib uylanishga ahd qildi. Shu tariqa u Bani Najjor urug'idan bo'lgan Salmo binti Amirga uylandi. Bir necha kundan so'ng ayolini oilasida qoldirib Shomga ketdi. Salmo undan homilador bo'ldi. Hoshim Falastinda vafot etdi va o'sha yerda dafn qilindi. Otang vafot etdi, Shayba. Otang vafot etdi. Abdul Muttalib tug'ilganda boshida bir tutam oq sochi bor edi. Shu bois uni Shayba deyishardi. Hoshimning vafotidan so'ng hojilarga xizmat qilish vazifasi ukasi Muttalib ibn Abdumannofga o'tdi. Sahovat peshaligi bois Quraysh ahli uni Fayoz deb chaqirardi. Yur jiyanim Shayba. Yur Abdul Muttalib. Amaking bilan bora qol o'g'lim. Muttalib uni Makkaga olib ketdi. Oradan yillar o'tdi. Amakisi vafot etgach, hojilarga xizmat qilish vazifasi unga o'tdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning bobolari Abdul Muttalib bir kuni uxlab yotganida ajoyib tush ko'rdi. Tushida faqat unga va uning nabirasiga nasib qiladigan ulug' bashorat bor edi. Allohim. Tushimda ko'rgan narsam nima ekan? Shuncha arab asl zodalari orasidan nega aynan menga nasib etyapti? Zamzam qudug'ini men qaziymanmi? Yolg'iz o'zim qaziymanmi? Axir bu qanday sharaf? Alloh amrini ado etmagunimcha xotirjam bo'la olmayman. Nima qilyapsan ey Quraysh sayidi? Bu quduqni qazishni senga kim buyurdi? Bu rost va haq tushdir. Mayli kuya, lekin bu yer faqat sening mulking emas-ku. Xohlagan ishingni qilaverishing to'g'ri emas. Men buni o'zimcha qazayotganim yo'q. Bu Baytulloh robbisining buyrug'i. Suv! Suv!
suv chiqdi. Hojar va Ismoil alayhissalomning quduqlari qaytdi. Bobomiz Ismoilning oyoqlari ostidan otilib chiqqan bu xazinada har bir makkalikning nasibasi bor. Nasibasi. Allohim, ey Ka'baning Robbisi, yeru samolarning ilohi, senga hamdlar bo'lsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning bobolari Abdul Muttolib arablarni dahshatga soladigan bir nazr qildi. Bittasini qurbon qilaman. Ha, ey Quraysh ahli, agar Alloh menga 10 o'g'il bersa, ulardan birini qurbon qilaman. Abdul Muttolib 6 ayoldan 10 o'g'il ko'rdi. Ularning ichida Nabiy sallallohu alayhi va sallamning otalari Abdulloh ham bor edi. Nima deb o'ylaysiz, birodarim? Qur'a kimga tushdi ekan? Nimaning Qur'asi, ulug' shayx? Qurbonlik Abdul Muttolibning qaysi o'g'liga tusharkan? Abdullohga, Abdullohga u qurbon bo'ladi. Abdulloh qurbon qilinadi. Yo'q, Abdulloh qurbon qilinadi. Yo'q. Bolam. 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 Allohning habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallam.